Assalomu alaykum hammaga. Obunachilar, bizni kuzatib turgan barchaga xayrli kun bo'lsin. Mana bugun remontga 06 kelgan. Qo'ldan kelgancha remont qilib beramiz. Mana joylari yorilib ketgan. Hozir tagi tomonini ham ko'rsatamiz. Tortqina taglari. Endi qo'ldan kelgancha video olishga harakat qildik. Kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Mana shu joyini yamab beramiz. Mana taglari, sidina tagi. Bu tomonida ham bor. Konteynerlis qo'yib remont qilib beramiz. Remontga 06 kelganida tagi chirib ketibdi deb. Endi ayanchli holatga kelib qolibdi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib remont qilib beramiz. Ish jarayonlarimizni ham qo'yib turamiz. Kuzatib, obuna bo'lib, like bosishni ham unutmang. Mana tagi holatlari. Bu tomonda ham qilamiz hozir. Mana shu yechamiz. Senga list tashlab yaraydigan qilib beramiz. Mana bu tomoni. Biz kuzatib, qo'llab-quvvatlab turganga barchaga rahmat deymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosishni esdan chiqarmang. Hammaga rahmat. Mana orqa taraf holati bunday silinib, yorilib ketibdi. Kuzatib turamiz. Yasirbek, Qo'lni olib yuravering. Yo'q. hamda olasiz. Tag'ini ag'ini yengil ag'i. Oldin buni og'ir tomonini qilib olaylik. Mana chirigan joyini olib tashlab, konteyner listdan shunikiga qilib qo'ydik. Xudo xolasa anchaga yaraydi. Bu tomoni bitti. Mana endi bu tomoniga. Konteynerdan listlarni tayyorlab, teshigini o'zinikiga qilib ochib, qo'yib, ustidan qoplab, mahkamlab tashlaymiz. Xudo xolasa anchaga yaraydi. Ay vaqt qo'yibdi. Bu tomoniga ham yamoq qo'yib olyapmiz mana, xudo xolasa. Xudo xolasa keyin mahkamlab chiqamiz. Mana sidina taglariga ham yamoq soldik. Ozgina ish bilan bo'lib qo'ygan vaqtimiz bo'lmabdi. Sidinaning oyoqlarini ham mahkamlab olamiz. Mana xudo xolasa bitirdik. Yig'yapmiz. Ketgan vaqtingizga rozi bo'ling. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosishdan chiqmasin. Hammaga rahmat.